Hammaga salom. Men bugun hammani uyiga kirib o'g'rilik qilaman. Huh? Ketdik bo'lmasa. Menga bu yerdan hech nima kerak emas. O'g'rilik qilib olganman. Qaranglar, qancha yig'ib olganman sehrli shishani. Dai ozginchasini otib olamiz. Hammasini otib olamiz. A few moments later. Ozgincha qoldi. Ketdik. Bittasini tugatdim. Bu yerdan olmaymiz narsalarni. Mana bu uyga qaranglar. Kalmag'allik. Mana. Buzilib ketgan uyi. Portlaganda kimdir portlatgan. Aytgancha, bizda yangilik bor. Bu yoqda video olishyapti hozir. Ko'rsataman narsalarni olaylik. Mani ikkinchi uyim ham bor. Men topib beraman. Mana, mana bu mani ikkinchi uyim. Mana, ochamizda yopamiz. Mana shu mani narsalarim. Kiyib olamizda, hammani oldiga o'g'irlikka tushamiz. Ketdik. Shunaqa qiyin yopiladigandek Xitoyga qo'yib qo'yishgan. Xullas, ketdik biz naryoqga. Men uyimdan o'qib olishim kerak. Voy, o'g'irlikka tushmasin mani uyimga hech kim. Mana shuncha o'q yetadi. Birinchi bir stak olib turaman. Ketdik. Mana video olishayotgan joy. Video olishyapti. Mana bu nimadir buni urmoqchi. Bu ustidan kulyapti. Bu kamerachi. Mana kamerachi. Bu nima yig'lama, yig'lama deyapti. Bu yig'lab o'tiribdi. Qanaqa video olishyapti, ismini bilmayman, u ham mayli. Xullas, ketdik, endi o'g'irlikka tushamiz. Ey, puling bormi, berasanmi menga? Yo'q, pulim yo'q. Nima puling yo'q? Berasan yoki topib berasan? Mani hech qanaqa pulim yo'q. O'zimga pul kerak bo'lib tursin. Berasan yoki o'lasan. Mana buni ko'ryapsanmi? Ha, mayli, topib beraman. Sandig'imni topib och. Xo'p. Ko'rdinglarmi? Qo'rqib ketdi. Sandig'ing yo'q-u. Endi bu mani uyimda sandig'im yo'q. Do'stlar, zo'r-ku. O'lasan, bu yoqqa. Sanchi o'lging kelyaptimi? San nima sotasan? Tekinga bermasdan shunaqa sotavergan san ham. Ey, to'xta, to'xta. Yo'q. Ey, qo'rqma. Men savdolashishga keldim. Nima? Mayli, konga tushib kelamiz. Xo'p, do'stlar. Voy jonim. Ay. Ay. Yo'q, olmos topdim. Yo'q, muncha ko'p. Yettita ekan-a, qanaqasiga? Ko'p-u. Xullas, olmos ko'pi yo'q. Here comes the money. Here we go. Yo'q, bu yoqda ham olmos bor. Vo. Muncha ko'p. Ey. Vo, ey, vo. Boymiz. Bizda 19 ta. Voy, yana bitta. Voy. Cham tushdi. Faqat menda anaqa tungi ko'rish bordi, o'shanga neydi, hamma yorug'. San bilan hammasi joyidami? Yo'q, bechora kecha. Ha. Shu o'lib ketasan, ki bu yoqqa. Jim. Sekin kiramiz. Uxlayapti. Uxlayotib olmaslik. San-chi, bir o'lmading, qutulmading de. Voy. Qochmaymiz. Давай, ketdik buni ustiga. Bunda ham sandiq yo'q. Ey, baland gapiraverma. Nima sotasan? Uxlamaysanmi? Bechora mana bitta stuck bo'lib qolibdi. To'g'risi, xullas, mana inglizchani ozgincha bilmayman. Keling, o'ldiraymi? Uchta blok, ishing hal bo'ladi. Mana bu sandiq bo'ladi, lekin bo'lmas ekan hozir. Nega? Bu kambag'al qishloqmi? Nima balo? Ha, mana bu yerga kiramiz, давай. Bu yerda bo'ladi-ku. Assalomu alaykum, брат. Vau. Mayli. Bir ikkita narsalarni olsa bo'ladi. Endi ketdik. Chaqmoq ham chaqyapti. Xullas, mana bu yoqqa kiraylik. O'zi katta qishloq ekanda, lekin kambag'al emas. Ey, chaq. I am Steve. Bola chiqsa zo'r bo'lardi. Iye. Nima qilyapti buni? Hey, pul ber menga. Yo'q. Pul bermasang o'lasan. To'xta, to'xta, to'xta. Man senga boshqa narsa beraman. Bo'ladimi? Mayli, nima narsa? U katta bo'ladi, ismini bilmayman. O'rganmaganman uni ismini. Ruschada. Manda o'zbek tili modi yo'q-de. Do'stlar, shu o'zbek tili mod kerak bo'lsa, ссылка kommentariya orqali kirib ketasiz. Kirib tortib olishinglar mumkin. Qani u? Aytmayman. Nima bo'ladi u senga? Aytmaysan? O'lasan. Yo'q. Mana hozir topib beraman. Shundoq bo'lsa. Man boramanmi yoki sen olib kelib berasan? Borasan. Lekin men bormayman. Mayli, qayerda u? Uyingni oldi boru, o'sha to'g'ri yurasan, bo'ldi. Ha, O'shani katta narsa bor. O'shani olsang hammasi senga bo'ladi. To'g'risi hammasi senga bo'ldi hozir. Mayli, rahmat. O'lmaysan endi. Do'stlar. A few moments later. Hammaga xayr, like va obuna bo'lib qo'yinglar.